Ko'zingga qaramaysanmi? Ya, shuhrat. Aha, bu bo'lmasan-e. Ya, oshna. Chayasan-e. Sekinroq yur, hayda qilmasan-e. Ko'rmay qolpan-e. Futbolka so'raganmi? Seniki ham. Bir xilligini qara. Maktab payti ham bir xil forma kiyib yurardik. Maktab payti esingdan oshna. Zo'r davrlar. Endi maktab payt yosh bo'lganmiz. Men esimdan chiqarib yuborganman oshna u paytlarni. Sen esingdan chiqargan bo'lishing mumkin. Lekin men esimdan chiqarganman, tushundingmi?